asr surasi makkada nozil bo'lgan uch oyatdan iborat ushbu surai karimaga ham uning birinchi oyati nom bo'lib qolgan asr karimasi zamon yuz yil umr asr namozi o'sha namozni vaqti kabi ma'nolarni anglatadi alloh taolo ushbu surani asr bilan qasam ichib boshlab asrning ahamiyatli narsa ekaniga e'tiborni jalb qiladi bu sura qisqa bo'lishiga qaramay o'zida juda ko'p ma'nolarni jamlagan imom shofiy rahmatullohi alayh agar shu suradan boshqa sura tushmaganda ham odamlarga kifoya qilar edi degan ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan ikki kishi uchrashib qolsalar val asri surasini bir birlariga o'qib bermasdan tarqalmas ekanlar bu sura va shariat hayotiga islom iroda qilgan yo'l yo'riqni o'z ichiga olgan Vel Asri Suresinin bir ayeti Müslüman ümmetinin sıfatını, hakikatini ve vazifesini bayan kıladı. Bu ise öz nabatı da Kur'an'ın mucizesidir. Bismillahirrahmanirrahim Vel Asr İnnel insana lefî khusr إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ بسم الله الرحمن الرحيم والعصر أسر بلان قسم بعض تفسيرتنا من أسر مراد لك مدات زمان asr namozi yoki asr namozi vaqti ham deganlar alloh taolo asr zamon bilan qasam ichishi u narsaning ajoyibotlar va g'aroyibotlarla ibrat va eslatmalarla to'la ekanidandir alloh subhanahu va taolo asrila qasam ichib quyidagi oyatda keladigan معنى تاكت إن الإنسان لفي خسر البتة إنسان خسران دادر خسران مغلوبيات يتكزق ونقصان معنى أنجلتا ده ها هر بر إنسان خسران دادر إلا الذين آمنوا وعملوا الصدر. magaram iymon keltirganlar va solih amallar qilganlar bir birlarini haq yo'lga chaqirganlar va bir birlarini sabrga chaqirganlar undoq emasdir ma'lum bo'ldiki inson ikki dunyoda badbaxt bo'lib qolmaslik uchun to'rtta sifatga ega bo'lishi kerak ekan allohga iymon keltirishi solih amallar qilishi haq ila bo'lishi sabrga chaqirishi allohga iymon keltirish insonning eng avvalgi burchidir iymonning inson hayotiga ta'siri cheksizdir u bu dunyo zulmat kishanlarini parchalaydi va qalblarga umid baxsh etadi qiyinchilik og'ir paytlarda inson o'zining hamma narsaga qodir yaratgani bor ekanini eslab tortgan mashaqqatlarining savobini olishni o'ylaydi qaridagi barcha to'siqlarni yengib o'tishi osonlashadi shuning uchun ham haqiqiy mo'minlar xotirlari jam asablari joyida hayot kechiradilar allohga bo'lgan iymon kishi qalbida yaxshiliklarga yo'l ochadi yomonliklardan gunohlardan qaytaradi iymonli kishi alloh taolo barcha holatimni ishlarimni ko'rib turibdi qiyomat kuni bularnin hisob kitobini qiladi deb ishonadi shuning uchun doimo yomonliklardan qochib solih yaxshi ishlarni qiladi ha iymon doimo o'z sohibini solih amalga chorlaydi shuning uchun ham qur'oni karimda iymondan so'ng amali solih zikr qilinadi jumladan biz o'rganayotgan surada ham amali solih Alloh buyurgan barcha yaxshiliklardir haq yo'lga chaqirish ulkan insoniy fazilatdir islomda inson o'zi haq yo'lda bo'lishi bilan kifoyalanib qolmasligi kerak balki o'zgalarni ham shu yo'lga chaqirishi zarur haq yo'lda yurish va unga kishilarni chaqirish oson emas haq yo'lda yurmoqchi bo'lgan shaxs o'zining havoyi nafsiga boshqalarning tug'yoniga odamlarning zulmiga va boshqa ko'pgina narsalarga qarshi chiqib chidam bilan ish olib borishi kerak shuning uchun ham oyatning davomida sabrga chaqiriq bor sabr bir necha xil bo'ladi toat ibodatni ado etish sabr demakdir Havoi nafs xohlab turgan gunohlarni qilmaslik sabr demakdir balo ofatlar va musibatlarga taslim bo'la qolmaslik sabrdir sabrning oliy darajasi fojia voqea bo'lgan paytdagi birinchi zarba vaqtidagi sabrdir sabr barcha fazilatlarning asosidir shuning uchun ham الله تعالى قرآن ده مؤمن لرنين أساسي صفات لردن برا سبر إكننا قيتا قيتا بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر